Charchab ketdingmi? Charchatdilaring. Eshitdilaringizmi? Ya, ehtiyot bo'lib, shoshilmay. Ha, Ernazar ukam chiqaryapti, давай. Rustam как всегда подсак bilan. Bo'ldi, yetadi, yetadi. Voy 10 kilo deb xudo xohlasa. Shoshilmasdan Bukilyapti, yaxshi, normal. qarmoq uchini ko'tar. Qarab qo'shyapti. Sen mana bu yoqqa Nima edi bunda Ernazarga? Hozir. Yuqori, aka. San yoq Yo, bar siz tomonga keladi. Rustamga olib bor balig'i. Mana liftlardan o'tyapsiz. Hali ancha bor baribir. Ya kelib qoldi. Kelib qoldi. Sanga kelyapti Rustam to'g'ri. Jalab va qarshilik qilmay qo'ydi. Ha, qarshilik qiladi, charchaydi-da. Tepaga ko'taring, tumshug'ini ko'taring, hoka hozir uzib olasiz. Cho'f ketma tepaga. Rustamni qo'liga qarab tur, Alisher qo'shib tur. Tepaga tashlab yuboringlar-da. Demak, man qo'yib yuboring. Tak, sekin. Eskani ustiga o'tib ketdi. Ey. Ernazar qayerga ketib qolding sen deb yana tortib va. Torting, Ernazar aka torting. Tort, tort Ernazar, ha. Натяжка ber. Ha, joning sog' bo'lsin. Yes. Нормальный, нормальный. Sekin, Ko'tarmang, ko'tarmang. Подсак sindirib ketdi. sekin. 2,5 kilo, 3 kilo bor, ha? Ana. Kilo javob bunda. Ha, joning sog' bo'lsin, ana. Big fishing. Xudo xolisi. Mana Papati. Siz olganingizdan ekanda. Wo. Og'zini ochib chiqazib, боковой. Tepasidan uribdi. Боковой uribdi. Qancha suv kirib ketdi. Hech narsa. Assalomu alaykum Rustam aka. Yes. O'sha men bitta, ben o'sha video tasavvur.